Assalomu alaykum, hurmatli briefing kuzatuvchilari. Men Agrobank Karmana filiali boshqaruvchisi Muhammedov Yunus. Mahallabay ishlash va aholini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha bir qator muhim vazifalar belgilab berilgan edi. 2024-yilda qilingan ishlar bo'yicha hisobot bersam, bankimizning 94 ta faol mijozlar bilan doimiy uchrashuvlar o'tkazib, bilan yaqindan ishlash natijasida 504 milliard so'm bankimiz tomonidan kredit mablag'i ajratildi va buning natijasida 357 ta doimiy ish o'rinlari yaratildi. Bankka biriktirilgan mahallalarda tadbirkorlik qilish istagi bor, biroq imkoniyati yo'q aholi tanlab olindi. Ushbu aholiga 127 ta 309 milliard so'mlik bankimiz tomonidan kredit mablag'i ajratilib, mikroloyihalar amalga oshirildi va buning natijasida 222 nafar aholi ish bilan band bo'ldi. Shuningdek, aholiga biznesga birinchi qadam, biznesga ko'mak va mahalla loyihasi asosida 50 million so'mgacha tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan aholiga garovsiz kredit mablag'larini ajratish yo'lga qo'yildi. Umuman olganda 2024-yilda mahallabay ishlash va aholini bandligini ta'minlash maqsadida barcha manbalar hisobidan 164 ta 10 milliard so'mlik kredit mablag'i ajratildi va 636 nafar aholi bandligi ta'minlandi. 2025-yilda ham ushbu ishlarimizda davom ettirgan holda biriktirilgan mahallalarda 2025-yilda bankimiz tomonidan 12,5 milliard so'm kredit ajratiladi. Bunda haftalik, oylik rejalar belgilab olganmiz va shu asosda ishni tashlamoqdamiz. Har bir mahallalar xonadonlarda yetishtiriladigan mahsulotlarni kooperatsiya usulida tayyorlash va sotib olish tizimini yo'lga qo'yadigan lider tadbirkor aniqlanib, ularni mahallalarga va tanlab olingan xonadonlarga biriktirish. Har bir mahallalarda 10 tadan namunali xonadon tanlab olinib va ushbu xonadonlarning yillik daromadini 60-70 million so'mgacha chiqarish bo'yicha ishlar olib bormoqdamiz. Mahallalarga lider tadbirkor biriktirish orqali tadbirkorlik qilish istagi bo'lgan aholi o'qitiladi, kichik loyihalar amalga oshiriladi va mahsulot yetishtirishdan boshlab sotishgacha bo'lgan jarayonlar qamrab olinadi. Jumladan, Sayxunobod tajribasi asosida 1 milliard 500 million so'mlik kredit hisobiga 160 ta mikroloyihalarni amalga oshiramiz. Shuningdek, bankka biriktirilgan har bir mahallalarda kamida 10 ta namunali xonadonlar tanlab olinib, ushbu xonadonlarning yillik daromadini 60-70 million so'mga oshirish bo'yicha loyihalar amalga oshiriladi. Uychi tajribasi asosida banklarning 234 nafar faol mijozlar bilan 36 ta uchrashuvlar tashkil etilib, uchrashuvlardan ko'tarilgan masalalar tuman hokimining birinchi o'rinbosari rahbarligida mas'ul tashkilotlar bilan hal etish orqali 839 nafar aholi doimiy ish bilan joylashtiriladi. Bunda mahallalarda kambag'al oilalar a'zolarini ishga joylashtirish ustuvor vazifamiz sifatida qaratib qo'yganmiz. Zartor tajribasi asosida mahallalarga qiymati 61-2 milliard so'mlik 12 ta loyihalarni amalga oshirish va ular doirasida 270 nafar yangi ish o'rinlari yaratiladi. Kambag'allikdan farovonlik sari dasturi doirasida 15 nafar aholining kambag'allikdan chiqarish bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Bir kontor, bir mahsulot tamoyili asosida o'zimizning bankimizga biriktirilgan mahallalardan bittadan tanlab olingan ijara yer maydonidan kamida 10 gektardan kam bo'lmagan bir kontor, bir mahsulot tamoyili asosida yuqori daromad va eksportbop mahsulotlar yetishtirish orqali 1 gektardan o'rtacha yillik 150-200 million so'mdan kam bo'lmagan foyda olish namuna loyihasini amalga oshiramiz. Biriktirilgan mahallalarda bo'sh turgan va faoliyati to'xtab turgan binolarni o'rganib, faoliyatini yo'lga qo'yish yoki tadbirkorlikka berish orqali loyihalarni amalga oshirish choralarini ko'ramiz. Kambag'allikni qisqartirish va aholini tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash maqsadida o'zini o'zi band qilgan shaxs, yakka tartibdagi tadbirkor, kichik biznes, o'rta biznes, yirik biznes zanjirlarining har bir bosqichiga moliyaviy xizmatlar turlarini taklif etib boramiz. Buning uchun 186 taga 12,5 milliard so'mlik loyihalar moliyalashtiriladi va 1581 ta aholi bandligi ta'minlash reja qilib olganmiz. Kelgusida ushbu aholi tadbirkorlikka yo'naltirish orqali bankning potensial mijoziga aylanadi, yangi ish o'rinlari yaratish
yaratishda faol ishtirok etadi. 2025-yilda ham 2024-yildan tashqari yana 10 gektardan kam bo'lmagan maydonga bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida eksport va yuqori daromadli qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish davom ettiriladi. O'rtacha 1 gektar maydondan 150 million so'm tashkil qiladigan foyda olish reja qilib olingan. Shuningdek, ushbu maydonda mahsulot yetishtirish va sotish tizimini yo'lga qo'yish maqsadida agregator sifatida biriktirib, Sevoltepa ravnaqini tanlab olganmiz va ushbu agregatorga bankimiz tomonidan 300 million so'm imtiyozli kredit ajratildi va ushbu tadbirkorimiz tomonidan 20 ta aholi bandligi ta'minlandi. Har bir mijoz bilan har oyda kamida 3 marotaba uchrashib, ularga bankning garov ta'minoti yengillashtirilgan yangi ish o'rinlari yaratishga qarab, foiz stavkalarini pasaytiradigan yangi qulay kredit mahsulotlarimizni taklif etish orqali 608 milliard so'm kredit mablag'lari ajratiladi va uning natijasida 1167 ta doimiy ish o'rinlari yaratish reja qilib olganmiz. Umuman olganda 2025-yilda mahallaviy ishlash va aholi bandligini ta'minlash maqsadida barcha manbalar hisobidan 12,5 milliard so'mlik kredit mablag' ajratiladi va uning natijasida 1581 ta aholi bandligi ta'minlanadi. Yuqoridagi loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha resurs manbalarimiz va hisob kitoblarimiz qilib olganmiz. Jumladan so'ndiriladigan kreditlar va jalb qilinadigan depozitlar hisobidan 509 milliard so'mlik, oilaviy tadbirkorlik dasturi va tadbirkorlik rivojlantirish manbalari hisobidan 6,6 milliard so'mlik resurs manbalarimizni yaratib olganmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.